biz yoqilg'ini qazib olishni davom ettirayotganimiz sababli atmosferadagi karbonat angidrid miqdori tez sur'atda oshib boryapti karbonat angidrid miqdori birinchi o'lchanganidan beri o'tgan t vaqt bu yerda t vaqt o'n yilliklarda ya'ni dekadalarda berilgan va atmosferadagi karbonat angidridning miqdori har bir qismga milliontadan o'rtasidagi bog'liqlik quyidagi funksiya yordamida ifodalangan ya'ni mana bu bu yerda hozir har 10 yillikdagi miqdorning o'zgarishi belgilangan ya'ni mana buni biz hozir mana 10 yillik deb yozilgan 10 yillikdagi miqdorning o'zgarishi biz buni nisbatan soddaroq qilib mana bunday shaklda ham yozib qo'yishimiz mumkin a deymiz mana bu 10 yillikni dekada desak ham bo'ladi de qisqartirib mana bunday qilib dek deb yozib qo'yaman bu dekadadagi miqdor har o'n yillikda demak mana bunday formula yordamida aniqlanadi uch yuz o'n besh ko'paytirilgan bir butun nol oltining tiyinchi darajasi bu yerda hozir t dekadalar uchun atmosferadagi karbonat angidrid miqdorining yillik o'zgarish tezligiga oid quyidagi jumlani to'ldiring demak har yili atmosferadagi karbonat angidritning miqdori mana bu formula bo'yicha hisoblanganida nechadir marta ortadi necha marta ortishini hisoblashimiz kerak uning uchun biz doimgidek jadval tuzishdan foydalanamiz ya'ni soddagina mana bunday kichik jadvaldan foydalanamiz bu yerda t bu vaqt hamda o'sha karbonat angidrid gazining miqdori a bilan belgiladik mana a deb yozib qo'ydik dekadalarda endi biz yillarni qo'yishni boshlaymiz t ning o'rniga faqat e'tibor bering bu yerda bizdan javob yillarda so'ragan har yili deyilgan to'g'rimi lekin formulada dekadalarda berilgan shuning uchun agar biz mana bu t ning o'rniga hozir dastlabki qiymatni qo'yib topib olamiz Miqdor 0 ni qo'ysak agar 1.06 ning 0-darajasi 1 ga teng 315 ning o'zi bo'ladi 315. so'ngra t ning o'rniga endi nimani qo'yamiz agar biz 1 yilni hisoblasak t ning o'rniga 1 yilni qo'ysak bu degani o'n yillikning o'ndan biri degan ya'ni biz bir yil deb atayotgan vaqtimiz dekadalarda hisoblansa nol butun o'nda birga teng bo'ladi ya'ni o'n yillikning o'ndan biri buni qanday yozamiz uch yuzi o'n besh demak mana uch yuzi o'n besh ko'paytirilgan bir butun yuzda olti bir butun yuzda olti va t ning ham o'rniga nol butun birni qo'yishimiz kerak bo'ladi buni biz quyidagicha hisoblaymiz buni taqriban teng deymiz hozir 315 ko'paytirilgan mana buni kalkulyator yordamida hisoblab ko'ramiz aniqroq qiymatni chiqarish uchun 1.06 ni yozib olamiz 1.06 ning darajasida nol, nol, nin nol da 1. bu bizda teng bo'lar ekan 1.0058. mana shu 58 gacha bo'lgan qismini yozamiz bir butun ko'rinishida yozdik endi 2 yilda qanday o'zgaradi 2 yil bu 1 dekadaning ya'ni 10 yillikning endi 10 dan 2 qismiga teng shuning uchun biz 2 yilni hisoblayotganimizda mana bu dekadalarda berilgan t ning o'rniga nol butun o'nda ikkini qo'yishimiz kerak shunda uch yuz o'n besh ko'paytirilgan bir butun yuzda oltining nol ikkinchi darajasi bo'ladi to'g'rimi biz buni o'z navbatida quyidagicha ifodalab yozishimiz mumkin uch yuzi o'n besh ko'paytirilgan bir butun nol oltining nol butun o'nda birinchi darajasining kvadrati deyishimiz mumkin shunda de, darajaning darajasi formulasiga ko'ra 0,1 ko'paytirilgan 2 bu 0,2 ga teng bo'ladi endi biz mana bu formulani mana buni bir yilliklarga o'tkazib yozadigan bo'lsak quyidagi ko'rinishda bo'ladi a endi mana bu yerdagidek dekadalar emas balki yillik deb qo'yamiz mana yillik vaqtni endi biz yillarni ifodalaymiz shunda karbonat angidrid gazining o'zgarish ya'ni havodagi o'zgarish formulasi quyidagicha bo'ladi bu teng bo'lar ekan uch yuz o'n besh ko'paytirilgan mana buning qiymati ya'ni bir butun nol oltining nol butun birinchi darajasi mana bunga teng shuning uchun bir butun nol nol ellik sakkiz va uning darajasida t ni yozamiz ana endi t yillik o'zgarishni beradi mana e'tibor bersangiz har yili demak t ning o'rniga bir ikki uchni qo'ysak har keyingi yilda avvalgi yildagiga nisbatan bir butun nol nol ellik sakkiz marta ortar ekan mana shuni demak yozib qo'yamiz bir butun buni biz hozir o'n mingdan ellik sakkiz desak ham bo'ladi bir butun o'n mingdan ellik sakkiz marta ortib borar ekan